keyingisi isomiz silniga turgani ma'qul. Bu mening fikrim hammasi do'stlar. Keyin rejim ezri haqida aytib o'taman. Bu yerda o'zi avto turibdi. Agar buni 3 talikka yo 2 talikka qo'yadigan bo'lsak, bir vaqtni o'zida ketma-ket 2 ta nasrokaga qarab yoki 3 ta rasmni oladi-yu, usmus bizaga corner ko'rimiz qilib beradi. Ya'ni nima desam ekan, panorama janrida rasm olishi mumkin. Bu ko'p bizada kerak bo'lmaydi. O'zingiz buni nasroka qilib ko'rishingiz mumkin. Menyuni bosamiz. Keyingi bo'limiga o'tamiz. Do'stlar, keyingi nasroykamizga o'tadigan bo'lsa, bu yerda birinchi daroshkamizda ko'riladigan real vaqtni so'rayapti. Bu yerda mumkin, mumkin emas. Ya'ni taqiqlangan, taqiqlanmagan degani. Razrishina qilamiz, taqiqlanmagan. Keyingisi metod af, skorosni, ya'ni ustiga bosadigan bo'lsak, bu yerda 3 xil nimamizni ko'rish mumkin nasroykamizni. Ya'ni video olayotgan paytimizda mana bu yerda e'tibor bersangiz, af 10 tugmachasi bor. Ushbu tugmasini bosish orqali reskisni tez olishimiz mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasa, o'rtacha tezlikda reska olishimiz mumkin reskisni, yoki bo'lmasa juda ham sekinlik bilan. Keling hozir nasroyka qilib buni videoniga pauza berib, nasroyka qilib qo'lingizdagi fotoapparatda ham ko'rishingiz mumkin. Ya'ni birinchisiga qo'yadigan bo'lsak, hozir agar birinchisiga qo'yadigan bo'lsak, af 10 ni bosib turadigan videoga rejimiga olasizda, af 10 tugmasini bosib turadigan bo'lsangiz, nasroyka, ya'ni reskisni juda ham sekinlik bilan beradi do'stlar. Agar ikkinchisiga oladigan bo'lsa, salgina tezlashtiramiz, o'rtacha qilamiz, ya'ni reskisimizni salgina tezlashtiramiz. Agar skorosniga qo'yadigan bo'lsangiz, video olayotgan vaqtingizda bizada ko'pincha skorosni kerak bo'ladi. Ya'ni to'ylarda agar xizmat qiladigan bo'lsangiz, skorosni yaxshi. Ya'ni reskisini juda ham tez oladi. Skorosniga qo'yamizda bitta bo'lsa, uje joyiga resk olishimiz mumkin. Videoni hozir xira qiling-u, af 10 tugmasini bir marta ustiga bir marta bosish orqali uje buni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi nasroykamizga o'tadigan bo'lsak, skorosniga qo'yamiz. Bu yerda ekranimizda setga qo'yilsinmi degan nimani ko'rsatyapti. 3x3, ya'ni agar qo'lingizda fotoapparat bo'lsa, agar menyuga kirasizda bu yerdan setga qo'yishingiz mumkin. Ya'ni ekranda 2 chiziqli setga qo'yishingiz mumkin bo'ladi yoki ko'p chiziqli setga qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Bu setkani o'chirib qo'yganimiz ma'qul, chunki syomka jarayonida bizlarni aldashi mumkin. Setka lekin bizga ko'p foydasi ham tegishi mumkin do'stlar. Syomka jarayoni. Keyingisiga o'tadigan bo'lsak, bu yerda qanday nimada ko'rsatilsin? Razrishinada ko'rsatilishi ko'rinyapti. Bu yerda 16 ga 19 ga qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi. Keyingisi yopiq ko'rinmayapti. Ushbu rejimga o'tadigan bo'lsak, bu yerda ikkinchi rejim tursin. Timer zamirida 4 sekundlikka qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi. Keling, keyingi nasroykalarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, bu yerda zakaz pechati qilsangiz, olingan rasmingizni 2 marta, ya'ni nima desam ekan, kopiya qilib beradi bu yerda. Nasroyka fotokiniga deyapti. Fotokinigani nasroyka qil. Obrabotka izobrazheniya. Keyingisiga o'tamiz. Izminit, ya'ni razmerni tahrirlash, ya'ni qaytadan razmer o'rnatish. Bu yerda o'z rasm yo'q. Shunga sizga ko'rsatmayapman. Yo'q, rasmlarni ekranda ko'rishni xohlasangiz, slash shop qo'ysangiz agar o'zi ketma-ket o'tib ko'raveradi. Perhot. Perhotimiz agar mana shu narsa kerak bo'ladi, buni o'ntalikka qo'yib qo'yganingiz yaxshi. Keling, misol uchun fotoapparatimizda 400 ta rasm bo'lsa agar,
bizdagi detta 200-inchi rasm kerak bo'lib qoladi. O'rtaga olingan rasm kerak bo'lib qoladi. Mana bu narsa rasmni 10 ta 10 ta o'tkazish uchun. Xohlasangiz bitta bitta o'tkazasiz. Mana ushbu belgiga e'tibor bering, mana bu yerda joylashgan. Shuni burash aylantirish orqali xohlasangiz bitta o'tkazasiz rasmni. Xohlasangiz har 10 tadan 10-10 o'tkazib yuborishingiz mumkin. Xohlasangiz esa 100-100 o'tkazishingiz mumkin. Shu narsani bizda so'rayapti. Bizda o'zi 10 ta qo'yishimiz mumkin. Keyingisiga o'tadigan bo'lsak, bu yerda zapreshina. Keling do'stlar, nastroykasiga o'tamiz. Bu holatda ekranga yaxshilab e'tibor beringda, mana shu holatda nastroykani qoldiring. Keyingisi bu yerda syomka qilingan fayllarning raqamini ko'rsatyapti. Ya'ni nima desam ekan, auto subroise, ya'ni har nima qilganingizda videolarning nomi 0 dan boshlanishi yoki rushnoy o'zingiz qo'lda subroise qilishingiz ko'rsatyapti. Bu yerda последовал. Mana shunda turgani ma'qul. Keyingisi bu auto poворот ko'rsatyapti. Ekran avtomatik o'zi aylanishda ham o'z holatini yo'qotmaslik uchun bunda yonuq holatda qoldirishingizni tavsiya beraman. Keyin do'stlar, bizlarni, ya'ni operatorlarni eng katta ashaddiy dushmanlaridan biri deb olsak bo'ladi. Bu format, kartani format qilish. Agar noxoslan misol uchun siz eng qimmat to'yni oldingizda hali zahmat qilishga kompyuterga o'tkazmasimizdan agar bu yerda OK tugmasini bossangiz, avtomatik uje olingan kadrlarimiz yo'q bo'ladi. Shuning uchun format qilishdan oldin sizlarga maslahat beraman, ushbu belgichani qo'ymaslikni. Sababi agar buni bosadigan bo'lsangiz, agar belgichani qo'yadigan bo'lsangiz, udalet bo'lib ketsa, do'stlar, buni qayta tiklashni hojati yo'q menimcha. Shuning uchun bu yerda udalet mana udaletga belgicha qo'ymasdan format qilishingizni so'rayman. U fleshkani agar yana qaytardan nima desak, tiklasak bo'ladi. Shuning uchun belgichani qo'ymasdan format qilishingizni so'rab qolaman. Har ehtimolga shu ma'qul. Hoz mana do'stlar, men kamera podazdite dedi, ichiga o'zi nima bor bilmayman. Bu yerda avto kluchina 30 minutda turibdi. Ushbu nastroykamiz agar kamera yoni holatda, ekran yoni holatda qolib ketsa, agar qancha vaqtda o'tishini, ya'ni avtomatikki qancha vaqtdan keyin o'tishini so'rayapti. Bizda bu 1 minutda turgani ma'qul. Agar pauza bosilgan bo'lsa, o'zi 30 minutda 6 da syomka qilishdan to'xtaydi. 18 minutda margat qiladi. O'chirasanmi yo yo'qmi degan savol berib ko'radi. Agar xohlasangiz 30 minutgacha zaps qilasiz. Agar zaps qilinmagan holatda kameramiz yonib qolib ketsa, agar ya'ni zaps qilmayapmiz, kamera yonib qoldi. Mana shu narsani so'rayapti. Zaps qilinmagan holatda qancha vaqtdan keyin ekran uje tashlashini, ya'ni o'chishini. Bu do'stlar 1 minutda turgani ma'qul. Keyin yax ekranimizni ko'rsatyapti. Agar qo'lingizda fotoapparat bo'lsa, e'tibor bering. Ustiga bosamizda bu yerdan birga oladigan bo'lsak, ekranimiz avtomatik o'zi pasayadi. Ya'ni qorong'ilashadi ko'rishimiz. Ko'rishimiz salgina qiyinlashadi. Agar buni 7 ga ko'taradigan bo'lsak, ekranimiz yorqinlashadi. Lekin bu syomka jarayonida bizni aldashi mumkin, do'stlar. Shuning uchun buni 5 ga qo'yib qo'ysak, o'zimiz o'rtacha 5 ga turgani ma'qul. Agar 7 ga tursa, agar do'stlar, syomkani qorong'i olishingiz mumkin bo'ladi. Agar 1 ga qo'yib qo'ysangiz, agar ISO bilan ko'tarasiz yorug'likni, kompyuterga kelib ko'rganingizdan keyin kadr yorqinlashganini sezib qolasiz.
Şunun için bu 5'ge turganı makul. Agar tushiryorsangiz, yo ko'tarib yuborsangiz, ko'zda aldaydi bu. Keyingisi niyat kulichitga turib qolsin. Data vremya zona deyapti. Bu yerda o'z mamlakatingizning zonasini, ya'ni siz qaysi zonada bo'lsangiz, o'sha zonaning vremyasini qo'yasiz. Mana do'stlar, bu yerda den, mesiat, god, ya'ni kun, oy, yilni ko'rsatyapti. Mana soniyalar o'tib boryapti. Soat 8:42 kechki. Mana telefonda ham ko'rishimiz mumkin. Bu yerdan soatini to'g'rilashimiz mumkin. Ya'ni bugungi sana 3-fevral to'g'ri turibdi. Soatiga e'tibor beradigan bo'lsak, buni 19 qilib qo'ysak bo'ladi. Mana do'stlar, endi to'g'ri bo'ldi. Pastga o'tadigan bo'lsa, bu hozir Moskvada turibdi. Moskva zonasi nimasida turibdi? Zona Moskvada, ya'ni chunki fotoapparatda O'zbekiston bo'lmaganligi sababli bu Moskvada turibdi. Bu yerda agar o'tkazib ko'radigan bo'lsangiz, har xil zonalar mavjud, vaqt zonalari. Bu yerda lekin O'zbekiston yo'q. Shuning uchun buni do'stlar Moskvada qo'yamiz, chunki bizga yaqin davlat Moskva hisoblanadi. Vaqt to'g'rilaganmiz. Lekin yazik ko'rsatyapti. Ya'ni fotoapparatimiz qaysi tilda bo'lishini xohlaysan deyapti. Agar siz rus tilida xabaringiz yaxshi bo'lsa, agar rus tilida turgani ma'qul. Xohlasangiz, agar ingliz tilida o'qib chiqqan bo'lsangiz, ingliz tilida turgani ma'qul. Fransuz tilini bilsangiz, fransuz tilida yoki ispan tilida, turk tilida, xohlasangiz ukrain, italiya, portugaliya, bu yerda har xil nimasi bor, davlatlar tili mavjud. Man tushunadigan til bu rus tili. Shuning uchun man o'zim buni rus tiliga qo'yaman. TV standart so'ralyapti. Bu yerda TV standart ushbu nastroykada turgani ma'qul. Standart chunki ko'p qo'llanadigan nimalardan biri. Keyin bizda do'stlar, bu nastroyka razrishinaga turgani ma'qul, ya'ni taqiqlanmaganda mumkin deb qo'yamiz. Pastga tushadigan bo'lsak, infoni bosa, yo'q, setni bosadigan bo'lsak, bu yerda har xil nimalarni ko'rishimiz mumkin, ya'ni infoni bosganimizda elektronni urovini ko'rishimiz mumkin yoki bo'lmasa ushbu nimalarni. Bu ham uchalasiga ham belgi qo'yingda. Bu yerda OK tugmasini bosib qo'ying. Keyin Wi-Fi ga o'tadigan bo'lsak, Wi-Fi bu bizga kerakli narsa. Rasmlarimizni yoki bo'lmasa videolarimizni через Wi-Fi telefonda ekranda ko'rishimizga yordam beradi. Yoki bo'lmasa rasmlarni ko'chirishda telefonda NAS nimasi bor, programmasi. O'sha programma bilan Wi-Fi ni ulaysizda. Yoqib ulab rasmlarni telefonga ko'chirishingiz mumkin. Shu narsa so'ralyapti. Funksiya Wi-Fi, agar Wi-Fi yo'qqaningizdan keyin Wi-Fi ni funksiyasi kelib chiqadi. Bu yerda achistka sensor so'ralyapti, aytilyapti avtochistka, keyin polnit achistka. Avtomatikki tozalaydi, keyingisi aytyaptiki, seni fikring muhim bu yerda. Sen o'zing nima qilasan? Degan nimada bo'ladi. Bu avtomatikka qo'ysangiz ham bo'ladi, razrishinaga mumkin. Menyu bilan nazorat qilamiz, pastga tushamiz. Info batareya. Bu yerdan batareykamiz qancha qolganligi haqida danni kelib chiqdi, ya'ni ma'lumot. Batareyka 100% kalchistva kadrov 7, effektivnaya yomg'irda to'la turibdi. Bu yerda info bilan bu haqda ham ma'lumot olishingiz mumkin. Mana do'stlar, 51% ko'rsatyapti hozir to'liq. Menyu bilan orqaga qaytamiz. Bunisi sertifikat, menimcha sertifikatni bizga ko'rsatyapti. Do'stlar, agar mana shu narsa ham bizga ko'p kerak bo'ladi, ya'ni birinchi
Qo'lingizda fotoapparatni olasiz, nastroykasini buzib tashlagan bo'lsangiz agar nima desam ekan, oddiy tilda nastroykasini atalaqib tashlagan bo'lsangiz, Sibroys nastroyka hamma nastroykani boshqatdan, ya'ni sozlamalarni hammasini qayta, kameraning sozlamalarini hammasini qayta tiklashni ko'rsatadi. Ustiga bosib OK tugmasini bosadigan bo'lsangiz, kamera oldingi nastroykasi qanday kiritilgan bo'lsa, ana shu nastroykaga bizga kelib chiqadi. Bu yerda after ko'rsatilyapti, ya'ni Pakzot After Pro. Xohlasangiz bu yerda nomlashingiz mumkin, o'zingiz nomingizni kiritib qo'ysangiz bo'ladi. Bu Damir, bu shogirdimni nomi, ya'ni ushbu fotoapparatni o'sha ishlatadi. Bu yerdan nomni o'zgartirsangiz bo'ladi. Keling, Damirni o'zgartiramiz. Qaychani bosamiz, harflarga o'tadi. Agar tepaga chiqayotgan bo'lsak, harflarni uzalik qilamizda, bu yerdan bitta-bitta yozib chiqishimizga to'g'ri keladi. Endi tepaga chiqayotgan bo'lsak, bu yerda after nomi o'zgardi, ya'ni Shahzodga aylandi. Endi pastga tushadigan bo'lsak, bu yerda ham after nomini kiritish so'ralyapti. OK tugmasini bosamiz. Udalenni after nomi, agar buyog'i nomni udalet qilmoqchi bo'lsak, bu yerdan udalenni bossak, buyog'i nom o'chib ketadi. Keyingisi, ya'ni bizadan ekspozitsiya so'ralyapti. Bu yerda bir necha turga yaqin ekspozitsiyalar mavjud. Ekspozitsiyalar do'stlar qanday turgan bo'lsa, o'sha holatda turgani ma'qul. Avtofokus ham shu. Дополнительный, ya'ni qo'shimchasi so'ralyapti bu yerda, normalni. Birinchida turibdi. Bu yerda keling, uchalasini ham belgilab qo'yaylik, chunki bu bizga kerakli. Uchalasi ham bitta ishni bajaradi. OK tugmasini bosamiz. Bu yerda ham hammasini belgilab qo'yamiz. Bu yerda ham mana do'stlar ko'rib turganingizdek o'zi aytib chiqyapti. Masalan, boyagi af, ya'ni reskisda ozgina bosadigan bo'lsangiz, o'zi tit etib reskis oladi. Mana o'sha tugmachani ko'rsatyapti. Bu yerda af 10 dan tezkor reskis olish ko'rsatyapti. Video nimasi? Bunisi Lucia AL Fail Kings kameraniki. Set off, OK off, TV AV off. Mana shu sozlamalar haqida ma'lumot beryapti bu yerda. Menyu bilan chiqib ketamiz. Agar bu ushbu nastroykalarni ham buzib qo'yadigan bo'lsangiz, ya'ni adastirib yuboradigan bo'lsangiz, Sibroys hamma nastroykani Sibroys qo'yib yuborsangiz bo'ladi, ya'ni sozlamalarni qayta tiklasangiz bo'ladi. Oxirgisi, do'stlar, bu yerda o'zingizga kerakli bo'lgan sozlamalarni bu yerda chiqarib qo'ysangiz bo'ladi. O'zingizga sartirovka qilib bu yerda chiqarib qo'ysangiz bo'ladi. Mana do'stlar, ko'rib turganimizdek, barcha nastroykalari haqida bilganlarimni sizlarga aytib chiqdim. Bu yerda o'zim tushunmagan brekda nastroykalar ham bor edi. Buni tez orada o'rganaman va sizlarga tushuntirib berishga harakat qilaman. Sizlar bilan men Shahzodbek. Keyingi video darslarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.